tezkor xabar. Gretsiya olov bilan kurashmoqda. Afinaning shimolida o'rmon yong'ini 2 kundirki to'xtagani yo'q. Yong'inni o'chirish uchun 370 ga yaqin o't o'chiruvchilar, 115 ta texnika, 20 ta samolyot harakat qilmoqda. Yong'inda 1900 dan ortiq bino va infratuzilma vayron bo'lgan. Talibonlar Afg'onistonni qo'lga kiritgandan keyin ommaviy ravishda spirtli ichimliklardan voz kechib, ularni tanklar yordamida yo'q qilayotganligi aytilmoqda. Talibonlar hukmronligi ostida Mozori Sharifdagi hayot tasvirlari. O'zbekistondagi holat bo'yicha qisqa video tarqaldi. Bu video tagida yozilishicha, iltimos, oylik oshirmoqchi bo'lsalaring, e'lon qilmay oshiringlar. Oylik qo'lga tegishidan oldin narx-navo oshib ketyapti, deb yozilgan.